bir kuni tom ismli bola onasining o'tin olib kelish haqidagi iltimosini rad etdi bundan xabar topgan otasi unga shunday dedi tom ishonchim komil oyingga o'tinni jon deb olib kelib berasan chindan ham tom shu zahotiyoq borib o'tin olib keldi nima uchun chunki otasi unga o'g'lidan faqatgina yaxshi ish kutayotganini bildirdi endi tasavvur qiling otasi unga tom oyingga quloq solmaganingni eshitdim sendan uyalyapman darhol borib o'tin solinadigan qutini to'ldirib kel deganda nima bo'lardi sizni ishontirib aytamanki tomning uyidagi o'tin solinadigan quti hali ham bo'sh yotardi odamlar tanbehdan ko'ra rag'batga ko'proq ehtiyoj sezadi ularning ruhini mustahkamlash maqtovga loyiq salbiy sifatlarini ta'kidlash esa yomon odamga yaxshi tomonlarini ko'rsating va siz hoynihoy khay unda zararli odatlardan voz kechish istagini uyg'otasiz uning asl menini ko'rsating uni hamma narsani eplay olishiga hamma narsani yenga olishiga ishontiring unutmang yaxshi va shafqatli insonning ta'siri hamma narsadan kuchli bunday odam butun shaharni ortidan yetaklab ketishi mumkin odamlar yuraklari va hayollarida saqlagan narsalarini tarqatishadi yaqiniga mehr va marhamatli inson bu hislatlarni atrofdagilarga ham albatta yuqtiradi lekin u aksincha tund asabiy xasis bo'lsa shubha qilmasinki qo'shnilar ham unga xuddi shunday javob qaytarishadi hatto foizlari bilan zero siz hamma narsadan yomonlik qidirsangiz va kutsangiz xotirjam bo'ling siz unga ega bo'lasiz yaxshilikni kutsangiz va izlasangiz unga erishasiz demak o'g'lingiz to'mga o'tin solinadigan qutini to'ldirishdan qanchalik xursand bo'lishini bilishingizni ayting shunda uning qanday ishtiyoq bilan ishga kirishishini ko'rasiz